Assalomu alaykum, birodarlar. Bugun mana 2026 yil 18 yanvar. Lotoklarimizni narx navolari bilan tanishtirib o'tamiz. Lotoklarimiz uzunligi 2 metr, tag tomoni mana 30 santimetr, chuqurligi 35 santimetr, ochiqligi 40 bo'ladi, devor стена lari 6,5 santimetr. Narxi 150 ming so'm, akalar. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Rishton tumani, Yangiobod qishlog'i. Telefonimiz 99 lik kodi bilan 907 73 91 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Qo'limizdan kelganicha sizlar uchun xizmatdamiz. Yana bir yangilik. Mana shu шлакоблок apparatimiz ham sotiladi, akalar. Mana ikkita vibratsiya motori bor. 220 voltga ishlaydi, akalar. Qolipimiz 20 ga 40 и tumba qolipi ham bor, akalar. Narxini 2000 dollar deyapmiz. Kelishib narxini gaplashaveramiz, akalar.